Shaharning markazida 2 xona 3 xona qilingan 58 kvadratli tayyor remont mebel texnikali uyga anchadan beri izlab yuruvmidingiz? Sizga ajoyib taklif. Manzil Shahristanskiy shunday korzinkani orqasida 2 xona 3 xona qilingan birinchi qavatda joylashgan mana shu uyimizni sotilyapti. Orqa tarafda yashil hudud огородlari ham bor. 5 xil mevali daraxtlari ham mavjud. Mazza qilib terib yevrasiz. Keling mana sizga doskональный hamyonni tushuntirib o'tay. Mana asosiy podyezddan kirish eshigimizda domofonimiz bor. Bu yoqdan уже mana bu yoq taraf ko'rayotgan bo'lsangiz, studiya, oshxona bilan как гостевой mehmon kutadigan zona. O'ng tarafimizda ajoyib birinchi marta o'zim qora mebel ko'rdim. Bu yoq tarafimiz qora, bu yoq tarafimizda esa jemchik oppoqqina. Холодильник bor, mikrovolnovka, duxovka, gaz plita, konditsioner, tayyor kiyim-kechak bilan kirib yashaydigan uy bor. Mana bu yoq tarafga keladigan bo'lsa, bizda spalni. Spalni garnituramizni полностью комплектованный. 65 diagonal televizor, bu yoqda ham konditsioner. Полностью bu yoq tarafimizda mebel yasatilgan kiyim-kechaklarni shu yerga joylashtirsangiz bo'ladi. Keling bu yoq tarafga o'tadigan bo'lsa, yana eng chiroyli yoqqan joyi mana prixojniy bu yoq tarafda выступ qilinganda дополнительный ariston qo'yilgan va tagiga kir mashina o'rnatilgan. Bu yoq tarafga дополнительный polka o'rnatib qo'ysangiz, sochuv-pochuvlarni shu yerga joylashtirsangiz bo'ladi. Sanuzolga keladigan bo'lsa, birlashgan holatda chiroyli qimmat konfetlar taqilibdi. Bunaqa uylar bu lokatsiyada kamdan kam sotuvga chiqadi. Va 3-xonamizni bizda bolalar yotoqxonasi, bu детскийimiz bo'ladi. Mana детский, bitta kravat, рабочая zona и shkop kiyim-kechak taxlashga. Keling orqa tarafdagi hovlisini, огородini ko'rsataylik. Boya sizga maqtab qo'ydim. 5 xil mevali daraxt bor deb. Mana shu studiyada, oshxonada mana. Bu yoqdan sekin chiqamiz. Bu yog'i ham chiroyli ekan, o'ralgan. Mana bundan eshikdan o'sha pastga tushib boraverasiz. Mana yashil hudud, lokatsiyasi zo'r. Hammaga qiziq bo'lsa kerak, nech pul ekan bu uy deb. 89 900 kelishadigan joylari bor. Ma'lumot uchun telefon raqamlari opsiyonida.